Assalomu alaykum hamma-hammaga. Mana bugun Istanbulda qor yog'yapti. Deyarli birinchi qor desak ham bo'ladi. Istanbulda ancha yildan beri qor yog'gani yo'q edi. Men o'zim 2 yildan beri Istanbuldaman, qor yo'q edi. Yog'mayotgandi. Mana hozir bugun ertalabdan chiqsak, bugun chislo 17-chi. Yanvar qor yog'yapti. Mana ko'chani ko'rishlaring mumkin. Ko'chada nima uchun hech kim yo'q desalaring, karantin. Bugun bozor kuni, sham bozor kuni karantin. Faqat turistlar chiqib yurishi mumkin. Boshqa hech kim chiqib yurishi mumkin emas. Shuning uchun ko'chada hech kim yo'q. Ishi bor odam yuribdi. Ruxsati bor odamlar yuribdi. Bizda ruxsat yo'q. Lekin biz ham yuribmiz. Mana ko'rishlaring mumkin. Bitta vlog qilay dedim, videoga like bosib qo'yinglar. Istanbuldan mana qor. Bu qaysi adres? Hozir aytaman. Mana mana qadar daraxtlar. Dubayga o'xshab ketadi. Fatihdan biz hozir nimaga kelyapmiz? Oqsaroy degan joyga yaqinlashib qoldik. Oqsaroy metrosiga ham kelib qolibmiz. Uyimizga kelyapmiz. Olimjon Bekhetovning yonida edik. Mana yonimda Alisher Media. Alisher Media'ni ham ko'pchiliklaring tanisalaring kerak. Yaqinda nimadan keldi? Moskvadan. Ketib o'tib ketaylik. Mana hozir o'tib ketamiz. Xullas shunaqa gaplar. Tarafta etaradi ko'rsan, zimmolatdir. Alisher Media Moskvadan qorni olib keldi birdaniga, ko'rganlaringdek. Qor bilan kelib qoldi. Istanbulda qor yo'q edi. Qor bo'lsang bormi, bormasang? Qor olib keldi, qor. Xullas shunaqa gaplar. Biz Yenikapiga ketyapmiz hozir. Qumqopi, Yenikapi. Oqsaroy o'zbeklarda eng ko'p yashaydigan joy. Oqsaroy metrosi Istanbuldagilar sizni ham yaxshi biladi bu yerda. Oqsaroy metrosi bu. Metroda ham hech kim yo'q deyarli. Mana maydonchasi. Qo'lim to'g'risini aytsam, suv qotib ketdi. Istanbulda hozir Moskvadagilar qanday Istanbulga kelamiz desa, hozir kelishni iloji yo'q. Agar boshqa davlat fuqarosi bo'lsa kelolmaydi. Alisher Media qanday keldi? Alisher Mediaga biz bu yerdan viza tashlab, через viza orqali keldi. Atak normalda kelolmaydi. Boshqa davlat fuqarosi. Lekin yo'l ochiq. Rossiya fuqarolari kelib, shu yerda aylanib yurib. Luboyni uylantiramiz deydi. Shunday ochish kerak. Kompaniya. Luboyni chaqiramiz. Luboyni chaqiramiz degan kompaniya. Alisher Mediani chaqirib oldi. Mana shu Istanbulda mashhur bo'lgan simit, ya'ni o'zbekchasiga aytganda teshik kulcha. Ko'chada odam yo'q. Bu yerlarda juda ham ko'p odam bo'ladi normalda. Videomizga like bosib qo'yinglar, kanalda yangi bo'lsalaring obuna bo'linglar. Mana shunda sizlarga chiroyli xursandchilik videolar, vloglar ma'qul bo'lsa qo'yib boramiz. Mana shunday zerikkan paytlarimiz, ko'chaga chiqqan paytlarimiz. Hozir vlog shunday bir Istanbul chiroyli joylarini qo'ya olmayapmiz, chunki karantin, bozor kun, shanba kun karantin. Ko'chaga chiqa olmayapmiz. Boshqa payt biz ham ishdan keyin chiqishda o'zi kech bo'lib qoladi, shunaqa gaplar. Karantinlar xudo xohlasa tugaydi endi, tugagandan keyin evet arkadaşlar. Bosamiz. Bosingizlar azizlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biz sokaktayız, geliyoruz. Alisher Media Türkçe yapıp Türkçe vlog oluyordu. Alisher Media'nın kanalı abone olup yazılar. Alisher Media diyor salarım. Çıkı gitti. Günaydın dedi. Şimdi patlatacağım. Günaydın. Günaydın. Hazır. Oqsaroyni ko'rsataman. Qumqopini ko'rsataman. Istanbulda o'zbeklar eng ko'p joylaridan bittasi. Lalili
Keyin qum qopi, yeni qopi metrosidan chiqilib boriladi. Hozir ko'rasizlar o'zlaring. Agar boshqa payt bo'lganda juda ham ko'p o'zbeklar surayotgan bo'lar edik mana shu yerda. Xullas, ma'lum videoni hozir mana shu yerda tugataman, chunki qo'lim soqqa qotib ketdi. Videoni tugatmasam bo'lmaydi. Ko'rishguncha azizlar, keyingi videolarimizda ko'rishamiz, xudo xolasa. Yana mana shu chiroyli vloglarda ko'rishamiz. Bye bye.